Assalomu alaykum, hurmatli investorlar yoki investorga o'xshashni istaganlar, sizlar bilan Signal Uz. Bugungi videomiz bozor kapitali, ya'ni aktsiyada bozor kapitali nima? Ya'ni rinchni kapital yoki market capitalization yoki qisqa qilib market cap deyiladi. Ya'ni ko'p joyda, ya'ni ayniqsa aktsiya oluvchilar bu narsalarga ham e'tibor berishadi. Xo'p, nimasiga e'tibor berishadi? Nima o'zi u? Nima beradi bizga? Ya'ni biz investormiz, ya'ni kompaniyani olishimiz uchun uni analiz qilish uchun bizga market cap ham, ya'ni bozor kapitali ham juda yordam beradi. Bozor kapitali bu kompaniyani bozordagi narxi, ya'ni har bitta aksiyasi degani emas, ya'ni masalan, sizda puliz bor, registr kompaniyani umuman sotmoqchisiz, sotib olmoqchisiz, siz uni xo'jayini bo'lmoqchisiz. Masalan, Elon Musk e'tibor beringlar, Tesla asoschisi, ya'ni u yaqinda Twitterni sotib olaman deb, o'sha Twitter sahifasida sotib olaman deb e'lon qilgan. Ya'ni uni narxi esingizda bo'lsa, 44 milliard. Nima uchun 44 milliard yoki 44 million emas, 1 million emas, 1 milliard emas? Elon Musk shu 44 millionni taklif qilganda, men o'shanda Twitter rinching kapitalini ko'rganda 41 milliard edi. Ya'ni hozirgi bozor kapitalidan ko'proq narx berishga harakat qilgan va uni sotib olishga harakat qilgan, hozir paytda ham sota olmagan. Bunga egalik ham qilmaydi hali. O'shanda masalan, Elon Musk e'tibor bersanglar, sotib olaman degani ko'pchilik Twitterga yopishgan, aksiyasi birdaniga o'sishni boshlagan. Qulash emas, o'sishni boshlagan. O'shandan keyin azginoqdagi Twitter narxlari tushib ketgan, rinchni kapitali ham tushib ketgan. Mana hozir o'zingizlar ham ko'rsanglar bo'ladi. Qanaqa qilib deyishim mumkin, hozir videoni oxirigacha ko'ringlar, qayerdan qaysi saytdan ko'rish, albatta ko'rsatib boraman. Demak, mavzuimizga qaytamiz. Bozor kapitalining formulasi qanaqa? Hozirgi narxi olamiz va uni kompaniya o'zining aksiyalarini muomalaga chiqargan aksiyasiga ko'paytiramiz va o'shanda bozor kapitali chiqib keladi. Masalan, ikkita kompaniyani olaylik. Bittasi Coca-Cola va Pepsi. Buni aksiyalarini olaylik deb tavsiya qilmayman. Prosta primerni bir-biriga yaqin kompaniyalar, sohasi ham bir xil, aksiyalari har xil, nomi ham har xil. Qarayla, hozir Coca-Cola narxi, bugungi kun kelib Coca-Cola narxi 60 dollar, muomalaga chiqargan aksiyasi esa 4,329,629 ta. Uzr, aslida bu yerda million emas, milliard, ya'ni 4,324,000,000 ta aksiya chiqargan. Buni ko'paytiramiz, ya'ni aksiya narxiga, demak, rinchni kapital qancha chiqarkan? 259,477,000,000. A Pepsi narxi, aksiya narxi esa 170 dollar turadi. Uni muomalaga chiqargan aksiyasi 1,379,906 ta. Bu yerda ozgina xatolikka yo'l qo'ydim. Ya'ni Pepsi narxi bu yerda 170 dollar. Muomalaga chiqarilgan aksiyalar esa 1,379,906 ta. Endi buni ko'paytirsa shu aksiyaga, demak, rinchni kapitali 234,430,000,000 ta chiqarkan bozor kapitali. Shunaqa gaplar, uzr, shunaqa xatolar ham bo'lib turadi ozgina. Chiqsa yo'q, davom etamiz video ko'rishda. Bozor kapitali kimniki ko'p bo'ldi? Albatta Coca-Cola'niki ko'p. Endi qaranglar, ikkalasini solishtirsak, rinchni kapitali Coca-Cola'da ko'p, aksiyalari aksiyani narxi esa 60 dollar, a bu yerda esa 170 dollar. Bozor kapitali qancha bo'lishi mumkin? Mini, juda kichkina kapital. Bu 50 milliondan 300 milliongacha. Small capital, juda past kapital, ya'ni 300 milliondan 2 milliardgacha. O'rta kapital, mid capital, ya'ni 2 milliarddan 10 milliardgacha. Large, katta kapital, ya'ni 10 milliarddan 200 milliardgacha. Endi keyingisi mega kapital. Bu 200 milliarddan juda yuqori kapitalli,
juda katta kapitalga ega kompaniyalar hisoblanadi. Hatto trillionli kapitallar ham bor. Hozir endi sizlar bilan esa bu kompaniyalarni qaysi saytida ko'rishingiz mumkin. Birinchisi investing.com. Juda ko'p ishlataman. Yahoo Finance, Market Watch va Wall Street Journal. Bularni tikerini yozsanglar yoki kompaniyaning nomini yozsanglar, albatta ularni pastda Rinishni kapitallar chiqadi, ya'ni ingliz saytida market cap yoki rus saytida Rinishni kapital deb yozilgan. E'tibor bersanglar, Rinishni kapitaldan kelgan bu yerda T bor, B bor, M bor, K bor. Bu nimani bildiradi? Buni T bu trillion, ya'ni 12 sondan iborat. Milliard esa 9 ta sonlardan iborat. A million esa 6 ta sonlardan iborat. K esa endi bunisi 1000 degani. Xo'p. Yana bitta oxirgi sayt esimdan chiqib qoldi. Fingizga kirasizlar va bu yerda screener deb yozilgan. Mana mana shu joyda o'sha sizlarga tepada hali aytib o'tib ketgan Rinishni kapitalga ega bo'lgan kompaniyalarni chiqarib olsanglar bo'ladi. Bu saytlarda xohlagan saytingizda chiqarib olsanglar bo'ladi. Rinishni kapital bizga nima beradi? Ya'ni bitta kompaniyani oladigan bo'lsangiz, qaysidir aksiyani sotib olmoqchi bo'lsangiz yoki biznesiga investitsiya qilmoqchi bo'lsangiz, uni Rinishni kapitalga ham e'tibor bering. Bu nima degani? Rinishni kapital qancha katta bo'lsa, kompaniya shuncha kuchliroq hisoblanadi va bozorda o'zini ushlasa juda qattiqroq bo'ladi. Ya'ni o'sishi sekin, riski ham shunaqa kichkina bo'ladi. Rinishni kapital bozor kapitali kichkina bo'lsa, o'sish darajasi ham katta bo'ladi daromadi va riski ham shunga yarasha katta bo'lib ketadi. Bozor kapital haqida nimalar o'tkazibordim? Nimadirlar kamchilik bo'lishi mumkin. Bu kamchiliklarni sizlar to'g'rilashingiz mumkin. Albatta qanaqa qildiganda shu videoning tagiga kommentariyada o'zingizlarni izoh qoldiringlar. Men bundan xursand bo'laman va savolingizga albatta javob berishga harakat qilaman. Xudo xolasa. Xo'p, sizlar bilan xayrlashaman. Bu video oxirgisi. Xudo xolasa yana qiziqarli videolar chiqarishga harakat qilaman. Qanaqa video xohlaysizlar? O'sha haqda shu kommentariyalarda qoldiringlar. Agar sizlarga yoqqan bo'lsa, do'stlaringizga ham videoni yuborishni esdan chiqarmanglar. Katta rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'linglar.